Amerikada o'zbekistonliklar so'nggi yillarda nafaqat madaniy tadbirlar, balki sport musobaqalari tashkil etishni ham yo'lga qo'ydi. Masalan, 2 yildan beri Nyu-York shahrida futbol turniri o'tkaziladi. Mustaqillik kubogi deb nomlangan ushbu musobaqaning bu yilgi mavsumida 8 shtatdan 10 jamoa ishtirok etdi. O'yinni Amerika ovozi yaqindan kuzatdi. AQShning Nyu-York shahrida o'zbekistonliklar soni tobora ortib borar ekan, bu yerda futbol musobaqasini o'tkazish ham yillik an'anaga aylanib bormoqda. Ikkinchi marotaba o'tkazilayotgan Mustaqillik kubogi futbol turnirida bu yil 10 jamoa ishtirok etdi. Tadbirda O'zbekistonning Nyu-Yorkdagi vitse-konsuli Ulug'bek Asqarov, Turkiston Amerika assotsiatsiyasi vakillari, shahardagi o'zbek jamiyati yetakchilari, homiylar hamda oddiy tomoshabinlar qatnashdi. Turnir tashkilotchilaridan biri San'at Sharipovning aytishicha, musobaqani kelasi yillarda boshqa shtatlarda o'tkazish ham rejalanmoqda. Maqsadimiz shu Amerika Qo'shma Shtatlarida yashaydigan o'zbekistonliklarni mustaqillik bayrami arafasida mana shu futbol bahonasida bir joyga yig'ish. Mana ikkinchi marta Nyu-Yorkda bo'lyapti. Keyinchalik turnir tashkilotchilarining maqsadi bu narsani, bu musobaqani nafaqat Nyu-York shtatida, balki qo'shni shtatlarda, kerak bo'lsa o'sha Kaliforniyalarda ham o'tkazish, xudo xolasa. Bizani eng quvontirgan holatlardan biri shunda bo'ldiki, mana o'tgan yili son jihatdan kamroq va geografiya jihatdan ham kamroq joydan musobaqa ishtirokchilari qatnashgan edi. Bu yil mana Kansasdan kelishdi, Illinoisdan kelishdi, undan tashqari bitta o'sha Pensilvaniyadan ikkita komandalar ishtirok etyapti. Men o'ylaymanki, bu futbolga bo'lgan, bizani o'tgan yilgi bo'lgan musobaqani qilib o'tgan ishimizga bir qandaydir bir baho va ishimizni shu ko'pchilik shu qoniqayotganidan va undan tashqari bizani shu turnir uyushtirayotganimiz ko'pchilikni shu bu yerda yashaydigan o'zbekistonliklarni shu qulog'iga yetib borganligidan dalolat beradi. Musobaqa davomida 10 jamoa 2 guruhga bo'lingan holda o'zaro kuch sinashdi. Dastlabki 2 o'rinni egallagan jamoalar play-off yo'llanmasini qo'lga kiritdi. O'yinchilar orasida nafaqat havaskorlar, balki professional futbolchilar ham bor. Tohir Usmonov ulardan biri. Boca Juniors'da o'ynayman, Argentinada. 3 yildan beri Boca Juniors'da o'ynab yuribman. Mana hozir Brooklyndamiz, Nyu-Yorkda Pittsburgh komandasida o'ynayapman. Hamma shu yerda o'zbeklar. Hammamiz birga o'ynayapmiz. Turnirda Nyu-York shtatining o'zidan 4 jamoa qatnashdi. Illinois, Kansas kabi olis shtatlardan ham futbolchilar tashrif buyurdi. Bugungi shtatlararo o'zbeklar orasida futbol musobaqasida Illinois shtatining Chicago shahrini sharafini himoya qilyapmiz. Chicagoda o'zbek Amerika assotsiatsiyasini jamoasi hisoblanamiz. Biz rahbarimiz Olim aka bo'ladilar. Bugun u kishi tadbirga kelolmadilar. Umumiy bu tadbirda o'tkazilib kelamiz deb niyat qilib, ma'lum bir sabablarga ko'ra qo'limizdan kelmagandi kela olish. Bu yil mana kelib qatnashyapmiz. Juda chiroyli tadbir bo'lyapti. Juda ham chiroyli ravishda tashkillashtirilgan. Bu yerda oilalar dam olishyapti. Bu yerda futbol musobaqalari, nafaqat futbol o'ynab, balki Amerikadagi boshqa shtatdagi o'zbeklar bilan tanishyapmiz. Yangi oshnalar, og'aynilar orttiryapmiz. Mustaqillik kubogi 2017 turniri doirasida tomoshabinlar va turnir ishtirokchilari uchun turli ko'ngilochar dasturlar ham tashkil etildi. Bolalar uchun o'yinlar, kuy va qo'shiqlar kun bo'yi davom etdi. Ertalab nonushtaga suyuq ovqat tortilgan bo'lsa, tushlik uchun katta doshqozonda to'y oshi pishirildi. Tadbirda ko'ngilli bo'lib xizmat qilgan o'zbekistonliklarni suhbatga tortdik. Assalomu alaykum, xormanglar yigitlar. Assalomu alaykum. Nima harakat bu yerda? Nima qilyapsizlar? Oshimizga salatdi. Oshimiz tayyor bo'lib qoldi, xudo xolasi. Shu xalqqa bir boqish niyatida taxminan 250 ta 300 ta odam, mana shuncha o'zbeklarimiz bor ekan. Ko'pchilik yig'ildi. Xudoga shukr. Bir odam xursand bo'ladi, men O'zbekistonni his qilgandek bo'lasiz. Bunaqa muzikalarda mana odamlarni ko'rib. Necha kilo osh damladingiz? 50 kilo. Nechta odamga mo'ljallangan? 450-500 ta odamga. Demak, bugungi turnir munosabati bilan osh qilyapsiz. Shu turnir munosabati bilan taklif qilishdi, osh qilib bering, shunga kel, mana oshlar qilamiz. O'zingiz qachon kelgansiz Amerikaga? Men o'tgan Amerika kelganimga 2,5 oy bo'ldi. Farzandlarimni oldiga ko'rgani kelganman, 2,5 oy turist bo'lib, ayolim bilan birga.
Demek mehmon bo'lib kelgansiz. Mehmon bo'lib kelganmiz. O'zim kasbim shopirlik. Bu bizning hobiyimiz. Shu 11 yoshimdan beri men qo'limga kapkir olib oshqirishni o'rganganman. Mehmon bo'lsangiz, sizni xizmatga qo'yib qo'yishdimi? Kelishingiz bilan. Bu hobi bizga. Shu tilla meni ko'rishadi, yayrasin, bizni qo'limizni ochishini ko'rsin, mazasini bilsin. Haqiqiy oshpazligimizga ishonasizmi meni? Toshkentda oshpaz bo'lganmiz deganmiz. Mana endi bu yerda ham ko'lib qo'limizni shirinlikni isbotlagan keldim mana. Aytishgan bo'lsa kerak, Amerikaning guruchlari ham, sabzisi ham, hatto go'shtlari ham boshqacha. O'z Toshkentdagi osh chiqadimi? Chiqadi, chiqadi. Xudo xolisa chiqadi. Tashkilotchilarning aytishicha, bu yilgi turnirda jamoalar va tomoshabinlar soni avvalgisiga qaraganda ko'proq. Nyu-York shahrida yashovchi vatandoshlar oilaviy kelib, futbol bahona yaxshi madaniy hordiq ham chiqarishganini aytadi. Biz shu Mustaqillik kubogini tomosha qilishga keldik. Juda ham zo'r, hamma o'zbeklarimiz, O'zbekiston hamma vatandoshlar boshqa shtatlardan kelishdi. Hamma xursand, bolalar kechgacha o'ynab, oshlarni yeb, nonlar, xol mevalar juda ham chiroyli qilishgan. Shunaqa tadbirlar ko'proq bo'lib turishiga biz ham tarafdorimiz, hamma kelganligi rahmat kattakon. Musobaqa finalida Nyu-York shtatining paxtakor jamoasi Pensilvaniya shtatidan kelgan Do'stlik jamoasi ustidan 1-0 hisobida zafar quchib, Mustaqillik kubogi 2017 turniri g'olibiga aylandi. Biz bugun 1-chi o'rinni oldik. Bugungi musobaqada Mustaqillik kubogida hamma yutishga harakat qildi. Play-offga chiqqanimizdan keyin u paytda yanada yutish uchun kubokka yaqinroq qadam qoldi. Yutish uchun hamma oxirgacha harakat qilishdi. Bolalarga rahmat. Finalda qaysi jamoa bilan o'ynadinglar? Biz Philadelphia Do'stlik jamoasi bilan o'ynadik. Hisob necha bo'ldi? 1-0 ga yutdik. 1-0. O'tgan yili natija qanaqa bo'lgan? O'tgan yili biz o'ynadik, men ham o'ynagan edim. 1-o'rinni oldik o'tgan yili ham. Bugun bu yil yana qaytardik o'sha kubokni o'zimizga. O'tgan yili ham chempion bo'lgansizlar. O'tgan yili ham chempion bo'ldik, ha. Umuman turnir saviyasi qanaqa o'tdi? Boshqa o'yinlar, birinchi guruh bosqichi, umuman taassurotlar qanaqa tashkiliy tomonidan? Tashkiliyot yaxshi bo'ldi hammasi. Bir endi problema yo'q, lekin bilasiz, bog' tizgin bo'lib qoladi bir xil paytda, ko'p narsani almashtirish kerak. O'sha paytda ikkita o'yin 15 minutdan birinchidan o'ynagan bo'lsa, keyingi ikkita o'yinni 10 minutdan o'ynadik. Chunki play-off va havoni ta'sirot emasligi uchun play-offga tezroq chiqish uchun qorong'i bo'lib qolmasin. Hakamlar masalasida yoki boshqa masalada shikoyatlar yo'qmi? Endi shikoyatlar bo'ladi, har bir narsada shikoyat bo'ladi, lekin shikoyat bildirganim bilan hech narsa o'zgarmaydi. Chempion shikoyat qilmasa kerak. Endi chempionni ham shikoyatga beriladigan joylari bor, lekin qilishga noo'rin deb bilaman, chunki o'yin tugadi. Buni arxivga olib qo'ya qolamiz, tinchgina. 3-chi o'rin Kansas shtati jamoasiga nasib etdi. Turnir davomida o'zini ko'rsatgan futbolchilarga eng yaxshi darvozabon, eng yaxshi himoyachi va eng yaxshi to'p urar nominatsiyalari bo'yicha ham maxsus sovg'alar taqdim etildi. Behzod Muhammadiy, Nyu-York shahridan Amerika ovozi uchun. Kunning muhim voqealari va dolzarb masalalarini biz xalqaro hayot va mobil salom degan rubrikalarimizda sharhlab boramiz. Ijtimoiy tarmoqlarda siz bilan aloqadamiz. Bu ko'rsatuvimizni yakunlar ekanmiz, sizga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik va xushxabarlar tilab qolamiz. Vashingtondan men Navbahor Imomova. Omon bo'ling.